Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Mana biz bugun sizlar bilan navbatdagi fanimizda, ya'ni banklar buxgalteriya hisobidan 3-chi mavzuga keldik. Banklarda hisob kitob operatsiyalar hisobiga to'xtalib o'tamiz. Bu mavzumuzda biz 3-ta savolga to'xtalamiz. Birinchisi, naqd pulsiz hisob kitoblar o'zi nima, tashkil etish maqsadi nima? Shunga ikkinchisi, to'lov topshiriqnomasi shakllantirish, ya'ni to'lov topshiriqnomasi to'g'risida gaplashamiz. 3-chi savolimiz esa to'lov talabnomasi to'g'risida gaplashamiz. Bizga ma'lumki, tijorat banklarida programmalar hammasi 6 turga bo'linadi, ya'ni naqd pulsiz to'lov shakllari 6 turga bo'linadi. Ulardan eng asosiysi to'lov topshiriqnomasi, talabnomasi, inkassasi va hamda akkreditivga ariza, to'lov talabnomasi, shunga o'xshash hujjatlar hammasi avvalambor birlamchi, ya'ni qog'oz shaklda olib kelib programmaga joylashtiriladi. O programmaga joylashtirilgandan keyin u narsa urilib korxona tashkilotiga chiqib ketadi. Bu narsalarni o'rganishimiz uchun biz avvalambor nimaga e'tibor berishimiz kerak? Biz bilishimiz kerak bo'lgan narsa, eng asosiysi, O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi tomonidan 2020 yil e'tibor beriladigan talabalar B 13 aprelda 32-29 da ro'yxatga olingan O'zbekiston Respublikasi naqd pulsiz hisob kitoblar to'g'risidagi nizomga asosan amalga oshiradi. Biz o'tayotgan bugungi 3-chi mavzumiz qoq mohiyatini ushbu mavzudan o'rganamiz. Keyingisi asosiy biz murojaat qilgan narsalar internet saytlarda, ular Lexus, Moliya vazirligi soliq sayti, Markaziy bank hamda statistika saytidan foydalanganmiz. Xo'p, naqd pulsiz hisob kitoblar o'zi nima? Bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga asosan to'lovlar O'zbekistonda 2 xil bo'ladi. Shuni bilishimiz kerak. Birinchisi naqd pul ko'rinishida va hamda naqd pulsiz ko'rinishida. Yana shu joyga e'tibor berishimiz kerak. Ikkovini qonuniy nuqtai nazardan birga bir teng. Ya'ni ikkovining quvvati, xarid qilish quvvati birga bir, ya'ni ikkov bir-biriga teng. Naqd pulsizni qachon ishlatamiz? Qachonki korxona va tashkilotlarga uzoq joyda, chet mamlakatda bo'lsa, o'sha vaqtda naqd pulni olib kelib, biz naqd pul shaklida beramiz. Shu joyda e'tibor berib qo'yishingiz mumkin. Budjet tashkilotlari va hamda tijorat banklari tovar moddiy zaxiralar xarid qilish uchun faqat naqd pulsiz to'lov shaklidan foydalanadi. Shuni e'tibor berib qo'yishingiz qaytaraman. Budjet tashkilotlari hamda tijorat banklari o'zlariga tovar moddiy boyliklar olish uchun faqat naqd pulsiz shakldan foydalanadi. Yuridik xo'jalik turtur subyektlari esa ularga bizda qonunchilikka asosan plastik kartochka, ya'ni korporativ plastik kartochka orqali foydalanishga ruxsat berilgan. Ya'ni chek orqali olish mumkin. Endi to'lov endi bir joyda bilishimiz kerak, naqd pulsiz to'lov shaklida kim nazorat qiladi? Naqd pulsiz to'lov shaklida O'zbekiston Respublikasi Markaziy bank tomonidan nazorat qilib boriladi. Endi biz bilishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri Markaziy bank to'g'risidagi qonun, O'zbekiston Respublikasi banklar va bank faoliyati to'g'risidagi qonun, elektron raqamli imzo to'g'risidagi qonun va biz bilishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri bu O'zbekiston Respublikasi tijorat banklarida naqd pulsiz to'lov shakllarini amalga oshirayotganda hujjatlar hammasi pulli, ya'ni bank uslugasi orqali to'lanadi, ya'ni bank xizmati to'lanadi. Yana shu joyda bilishimiz kerak, bizda O'zbekiston Respublikasida tijorat banklardan chiqib ketayotgan, ya'ni naqd pulsiz to'lov shakllari hammasi hamma tijorat banklarida har xil stavkada pul olinadi, ya'ni xizmat haqqi. Lekin tushayotgan pullar hammasi bepul. Shuni hisobga olishimiz kerak. Ya'ni masalan, aloqa bankdan 1 million pul chiqarayotgan bo'lsa, biz boshqa foizni to'laymiz. Markaz milliy bankdan chiqarayotgan bo'lsa, alohida to'laymiz. Ya'ni tijorat banklari naqd pulsiz to'lov shaklida pulni chiqarayotganda Markaz bank ularga ixtiyoriy berilgan, ya'ni bu narsa xo'jalik yurituvchi subyektni obrotiga, ya'ni aylanma mablag'iga qarab, yoki uni faoliyatiga qarab, yoki uni kelib chiqish, ya'ni mulkiy shakliga qarab turib qilinadi. Yana bir bilishimiz kerak bo'lgan narsa, naqd pulsiz to'lov shakllari budjet tashkilotlari uchun 100% bepul. Yana bir bilishimiz kerak bo'lgan narsalardan biri bu, naqd pulsiz to'lov shaklidan biz budjetga pul chiqarayotgan bo'lsak, hammasi bepul chiqaramiz. Endi pullar qanday tarzda chiqadi, shuni bilib qo'yishimiz kerak. Bir mijoz, ikkinchi mijozga pul chiqarayotganda Markaziy bank sayti orqali aylanib keladi. Shu deb bor berib qo'ydi. A banki, mana A banki B bankiga pul chiqarmoqchi bo'lyapti. B bankiga pul chiqarayotgan bo'lsa, e'tibor bergan bo'lsanglar, yonma-yon qo'shni bankiga pul chiqarayotgan bo'lsak, mana filiallar deb qabul qilamiz. Ikkov filial, mana misol aytaylik Agrobank. Misol aytaylik Kuganyor filialimiz, Kuganyor Xalq bankiga pul chiqaryapti. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, avvalambor pul Agrobank viloyatga chiqarib pul chiqarayotgan bo'lsa, ya'ni boshqa infoga pul chiqarayotgan bo'lsa, bu yerdan Markaziy bankani hisob kitob markaziga tushadi pul. Hisob kitob markazidagi pul Xalq bankini bosh bankasiga tushadi. Keyingisi bu yerdan pul Kuganyor filiali Xalq bankiga tushadi.
e'tibor bergan bo'lsanglar, bir-biriga qo'shni bo'lgan bankiga pul kelib tush manba sxemasini, elektron to'lov hujjatini sxemasini Markaziy bank nazorat qiladi. Ya'ni pullar avvalambor qaytaraman, tijorat filiallar viloyatga chiqadi, viloyatlar respublikaga chiqadi. Respublika Markaziy bankiga beradi, Markaziy bank ularni respublikasiga beradi va sxema tarzida filiallarga beradi. Bu pul o'tishi 20 ming har xil bo'lishi mumkin. Endi tijorat banklarida hujjatlar, ya'ni naqd hujjatlar qachon qabul qilinadi? Qachongacha qabul qilinadi degan savol o'zi ham o'z-o'zidan tug'iladi. Bizga ma'lumki, qonuniy hujjatga asosan ertalab soat 9 da operatsiya kuni davomigacha. Agar 5 ta tugasa, 5 ta, 6, ya'ni bizda pul chiqaradigan reysimiz nechigacha bo'lsa, shungacha hujjat qabul qilinadi. Agar 4 ta bo'lsa, soat 4 da to'xtatiladi. Agar bizda odatda biz 4 da to'xtatsak, soat 4 dan 5 gacha biz pulni Markaziy bank soliq organlariga chiqaramiz. Qaytaraman. Soat 4 gacha, soat 9 dan 4 gacha xo'jalik yurituvchi subyektlar bir-biriga pul chiqarishga ruxsat bor. Soat 5 gacha, ya'ni 4 dan 5 gacha byudjetga chiqaradi. 5 dan 6 gacha filiallar aro amalga oshiriladi, mahdudsiz. Bu ham Markaziy bank tomonidan nazorat qilib boriladi. O'zbekiston Respublikasida to'lov tizimi nech turga bo'linadi? Ya'ni to'lov naqd pul tizimi 3 turga bo'linadi. Banklar alo to'lov tizimi degan, ikkinchisi ichki to'lov tizimi degan, uchinchisi chakana to'lov tizimi degan. Qaytaraman. Banklar alo deganda bir bankka ikkinchi bankka pul chiqaryapti. Bankning ichki to'lov tizimi deganda bu filiallar aro, yo'ingi bitta bankning ichida. Keyingisi chakana to'lov tizimi nima? Chakana to'lov tizimi deganda bu biz bu Click, Payoneer shunga o'xshash narsalar, ya'ni bank ishlamasa ham to'lov tizimi ishlaydi. Bu O'zbekiston Respublikasi to'lov elektron to'g'risidagi qonunga asosan 4-chi moddasiga keltirib o'tilgan. Endi bizda bankaro to'lov tizimi, bankaro tizimi info, ya'ni bankaning hisob-kitob raqami orqali yuritiladi. Endi hujjatlar yuritilish nuqtasi ikki turga bo'linadi: yuridik shaxslarga alohida, jismoniy shaxslarga alohida. Ya'ni jismoniy shaxslar pul chiqarayotganda ular tijorat bankining ma'lum bir hujjatlarga asoslanadi. Yuridik shaxslar esa qat'iy belgilangan hujjatlarga asosan. Biz unga to'xtalib o'tamiz hozir. Mana biz yuridik shaxslarning to'lov hujjatlari nechta? Jami 6 xil hujjatni amalga oshiradi. Birinchisi memorand order, ikkinchisi to'lov topshiriqnoma, keyingisi talabnoma, keyingisi inkasso topshiriqnomasi, keyingisi akkreditiv ariza, oltinchisi hisob-kitob cheki. Bungacha qisqacha to'xtalamiz. Memorand orderni kim ishlatadi? Memorand order ikki xil holatga ega. Birinchisi memorand order faqat tijorat banklari o'zining ichki hujjatlari uchun yuritadi. Ichki hujjat deganda ish haqi hisoblash, soliq hisoblash, tovar moddiy boylik xarid qilish, shunga o'xshash, ya'ni bankaning o'zining ichki operatsion xarajatlarini memorand orderga asosan amalga oshiradi. Buni yuridik shaxslar, byudjet tashkilotlariga mumkin emas. Endi magar bir holatda ruxsat bor. Inkassani qisman to'layotganda tijorat banklari o'sha yuridik xo'jalik yurituvchi subyektni hisob raqamidan soliqqa qisman to'layotganda memorand order shaklida to'lab, boshqa holatda ruxsat yo'q. To'lov topshiriqnomasini kim ishlatadi? To'lov topshiriqnomasini xo'jalik yurituvchi subyektlar hamda byudjet tashkilotlari. Byudjet tashkilotlari kimlarga chiqaradi? Byudjet tashkilotlari faqat xo'jalik yurituvchi subyektlarga chiqarishga ruxsat bor. Aytishimki, byudjet tashkiloti byudjetga pul chiqarayotsa-chi, soliq to'layotgan bo'lsa, bizda yangi tizim joriy qilingan. Buni nomi kaznacheystvo memorandum order deyiladi. Ya'ni g'aznachilik memorandum order orqali chiqariladi. Bu ham yangi naqdsiz to'lov shakli. Buni faqat byudjet tashkiloti ishlatadi. Qolgan tashkilotlarga ruxsat yo'q. To'lov talabnomasi. To'lov talabnomasi bu biror-bir xo'jalik yurituvchi subyekt tovar moddiy boylik sotsa, xizmat ko'rsatsa, tovar mahsulot sotsa, pul mablag'i o'z vaqti kelib tushmasa, mahsulot oluvchi, xizmatni qabul qiluvchi odamga pul mablag'ini undirish maqsadida to'lov talabnomasini qo'yadi. Biz quyida to'xtalib o'tamiz. E'tibor beringlar, bu faqat to'lov kelib tushmaganda ishlatiladi. Inkasso topshiriqnomasi. Inkasso topshiriqnomasini O'zbekiston Respublikasida 4 ta tashkilot qo'yish huquqiga ega. Ular soliq organlari, Moliya vazirligi tizimi, davlat bojxona qo'mitasi organlari hamda ijro hujjatlari. Ya'ni inkasso bu qolgan hujjatlarga nisbatan farqi shundan iboratki, pul mablag'larini so'zsiz hisob raqamdan chiqarish anglatadi. Shuning uchun bularni
Xo'jalik yurituvchi ish subyektlari budjet tashkilotlari ishlashga ruxsat yo'q. Akkreditivga ariza nima? Shu qisqacha to'xtalib o'taman. Akkreditiv o'zi nima? Akkreditiv bu ikki xil bo'ladi. Qoplangan va qoplanmagan. Ya'ni biz chet mamlakatdan tovar moddiy boylik yoki bir qanaqadir narsa olib kelayotgan bo'lsak, biz akkreditiv tijorat bankiga akkreditiv olamiz. Bu degani biz ariza yozamiz. Shu arizaga asosan bu banklar chet el bankasiga akkreditiv jo'natadi. Akkreditiv jo'natganda, ya'ni o'rtada pul saqlanib turadi. Qachonki tovar moddiy boylik bizga yetib kelganda, keyin pul xo'jalik yurituvchi subyektga o'tadi. Shuning uni nomi akkreditivga ariza. Qaytaraman. Akkreditivga ariza faqat import va eksport operatsiyalarida ishlatiladi. Keyin esa hisob-kitob cheki. Hisob-kitob cheki degani biz bilishimiz kerak. Naqd pulsiz to'lov shaklida. Bunga qaysilar kiritiladi desa, naqd pulsiz hisob-kitoblardan keng yoyilgan to'lov plastik kartalarni deyishimiz mumkin. Endi biz jismoniy shaxslarchi. Xo'p, biz yuridik shaxslarga to'xtaldik. Necha shaklangan? Oltita shakl. Endi hozir O'zbekiston Respublikasida keng joriy qilingan jismoniy shaxslarning naqd pulsiz shakllari qaysilar? Bu Moneygram, Western Union, Zolotaya Korona, Kontakt, Blisko, keyin Faster, Ustream, Anelik, Lider degan turli xil to'lov tizimlari bor. Bular jismoniy shaxslar chet eldan pul mablag'larini bizga jo'natayotganda bizning tijorat banklari qabul qiladi. Bu ham naqd pulsiz to'lov shakli. Bunga ham tijorat banklari tomonidan daromad olgan, ya'ni foiz tarzda xizmat olinadi. Hamda biz chet mamlakatga pul chiqarmoqchi bo'lsak, fuqaroga, birorta bir yaqin qarindoshga, o'qishlarga pul to'lasak, ushbu to'lov tizimlari orqali jismoniy shaxslar to'lashi mumkin. Ikkinchi savolga to'xtalamiz. To'lov toshiqnomasi bilan hisob-kitoblar. To'lov toshiqnomasi nima? Qisqacha aytganda, to'lov toshiqnomasi bu mijoz hisob raqamida turgan mablag'larni so'zsiz tarzda chiqarish, ya'ni buyrug'iga asosan chiqarish to'lov toshiqnomasi deyiladi. To'lov toshiqnomasini, nechta turda to'ldiradi? Hozirda bank klient sistemasiga o'tganligimiz uchun qaytaraman. Bank klient sistemasiga o'tsak, bu narsa yozilmaydi. Shu bank klient sistemasida yozamiz, nariyadan bank xodimlari chiqaradi. Biz uni qo'lda yozib, pechat bosib, bankga yuborib yurmaymiz. Lekin agar qo'lda olsak, nechta nusxada? Bu ham ikki turga bo'linadi. Agarda bitta bankani ichida bo'lsa, uchta nusxada yozamiz. Agarda ikkita bankada bo'lsa, ya'ni ikkita bank tizimida bo'lsa, ikki nusxada olamiz. Birinchi nusxasi asosiy bankda qoladi. Ikkinchi nusxasini oluvchi xodim tashkilotga, uchinchisini esa bizni bankga kunlik hujjatlarimizga tikiladi. To'lov toshiqnomasi banklar aro bo'lsa, ikki nusxa. Bittasini bankka o'ziga olib boradi, ikkinchisini bizga beradi. U tashkilotga nima boradi? U tashkilotga elektron to'lov toshiqnomasi boradi. Endi biz to'lov toshiqnomasini qisqacha shakli qanday bo'ladi? To'lov toshiqnomasi albatta kun, oy, yil va albatta nomer bo'ladi. Bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasi belgilangan raqam va kataklarni biz qo'lda to'ldirayotgan bo'lsak, to'ldirib boramiz va tijorat bankiga taqdim etamiz. Endi to'lov talabnomasiga qisqacha to'xtalamiz. To'lov talabnomasi nima? Qaytarib o'taman. Biz ololmayotgan pul mablag'imizni sodda tilda aytganda tijorat bankiga olib beramiz. Ya'ni bizni shu pulni undirib berdi. Bu ikki turli bo'ladi. Aksepli va aksepsiz deyiladi. Nima degan aksepli degan? Aksept degan so'z tan olish deyiladi. Akseptli, aksept kimlar qo'yishga huquqi ega? Akseptlidi asosan kommunal tashkilotlari, qaytaraman, kommunal tashkilotlar elektr energiya, gaz, suv va hokazo. Va hamda tijorat banklari o'zining kreditni undirib olayotganda akseptli to'lov talabnoma qo'yadi. Aksepsizchi? Aksepsiz qo'yadi. Aksepli degani bu tan olish degani. Bu 3 kun va 5 kun muddatga bo'linadi. Mana bugungi mavzumiz shundan iborat. E'tiboringiz uchun rahmat.